Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. Ustam hamisha oldinda sizlar uchun mana yana bitta darvozamiz tayyor bo'ldi. Buni 1 kvadrati 220 dollardan chiqqan. Полный шумка bo'lgan, ikki qavat. Rangchalari графитный серый, матовый chiqqan. Yaqinroq olib kelib ko'rsin buni. Краска lari qanday chiqqanini sekinroq olib ko'rsatsangiz. Ochilib yopilishlari mana juda yengil. O'sha Li 9 yopilishi bilan birga bir. Ko'rinishi ham o'zi Li 9 ga o'xshaydi. Ichki tomonlarni ham ko'rsin. Yopilishlari juda yengil. Uyni egalariga ham ma'qul. Ha, Jasur aka, mana Jasur akani ko'rsin. Uyni egalari. Aha, ma'qul, ma'qul. Darvozasi qanday chiqdi aka? Zo'r, zo'r chiqqan. Zo'r, молодец. Eng muhim.